Salom alaykum aziz do'stlar. Bugun mana ko'pchilik so'rashganidek New Holland traktorini o'zbekcha obzor qilamiz. Traktorimiz New Holland TT40 3 poshli bez nimasi yo'q, lekin turbo kompressori yo'q. Traktorimizni yaqinda sotib oldik, hozir 2021-yil. Do'stlar, o'shaning narxini 2021-yil bo'yicha narxini aytib o'tsak, 172 million bo'ldimi? 172 millionga tushdi, do'stlar. Faqat traktorning o'zi shunchaga tushdi. Zavodskoy toshlari, do'stlar, balonlari zavodskoy emas, Hindistonda ishlab chiqarilgan texnikamiz. Chizilni qanchaga sotib oldingiz? 2 million. 2 millionga chizil sotib oldilar, mana bu. Nimalari zo'ridan yerga yaxshi kirayotgandan ajratib sotib oldilar. Keyin bu kattaniki edi, kesib mayda qilib chotki qilib taqroqlar. 2 milliondan o'tibdi bu ham do'stlar. Mana texnikamiz bilan obzor qilib o'tsak, bir kun seli yer haydasa 20-25 litr salarka rasod qilayotgan do'stlar. Oldini tortadi do'stlar, 4x4. Mana bu kardan joyi. Agarani ko'rsalaringiz, ana Hindistonda ishlab chiqarilgan New Holland. Nimani? Ama nimalar yozilgan do'stlar. Yangi traktor. Motorlari 3 poshli. Turbolarni ko'ramiz. Do'stlar. Bar inamarka, nimalari, podyomniklari bor. Ko'rib chiqamiz. Shunadiganlar ko'rsa. Tak, har 300 soatga almashar ekan avtoyli. Avtoyli litri sintetika bo'lish kerak, ha? Sintetika ekan. Servisdan beray ekan, litri 60 mingdan ekan. Nechta litr ketadi dedingiz? 9 litr ketay ekan. G'edeta 600 ming atrofiga boradi do'stlar, 2021-yil bo'yicha narxi. Shunchaga boradi. Keyin do'stlar, agar biron kishi yerini haydatmoqchi bo'lsa, ekranlarga hozir nomerlarni qoldiramiz. Buxoro bo'yicha haydab yerlarni chirpira qilib haydab berishlari mumkin. Chizil, pluk, kepen, freza ham bor do'stlar. Hozir mana chizilchasini ko'rib turibsizlar. Freza bilan nima boshqa joyda turibdi. Hammasi yangi olib qo'yilgan do'stlar. Traktorimiz yangi, yerni zakon haydaydi. Yana nimalarni aytib o'tib ketsak buni. Ha, baki 60 litr salarga olayotgan do'stlar. Buni Toshkentdan dastavga qildik. Viloyatlarga variantli bo'lishi bu texnikani. Biz hozir Buxoroga bo'lsak, bizaga Toshkentdan olib keldik. Toshkentdan olib kelish qanchaga tushdi? 1 million atrofiga tushibdi do'stlar. Isuzuga yuklab olib keldilar. 1 millionga tushdi. Do'stlar. Rullari gidravlika, balonlari oldiniga ham toshib, orqasiga ham toshib bor do'stlar. Mana oldi ko'rinishi texnikamizni. Yana nima xarakteristikalarini aytib o'tsa bo'ladi buni. Do'stlar, yaxshi va yomon tomonlarini o'tib ketsak, mana haydab yurgan egalari aytibdilarki, eski traktorlardan masalan T25, T35larga qaraganda buni qulaylik tomoni bir qo'l rechakka bo'lmaydigan. Masalan, mana bu orqani ko'tarib tushursa, qaysi balajnaga qo'ysangiz, o'sha balajnaga nimani ushlab o'tiradi. Hech qachon nimasi tashlamaydi do'stlar. Uni bu yerga mana ko'rsangiz, onabacha ensho qo'yilgan. Yana nimasi buni? Korobka bilan en shoni nimasi avtoyli bitta. To'g'rimi yozdim? Ha, ikkalasining nimasi bitta. 4 talik skors do'stlar. Tezligi mana 25 tezlikgacha esha oladi. 4 talik skors 4ga urib, bistri xodga qo'ysalaringiz do'stlar, chopolaydi. Yurishlari zakon. 40 gacha yuraydimi? 40 tezlikgacha erishgan do'stlar mana. 40 gacha bosib haydab ko'rdim dedilar. Hozir men sizlarga nimasini ko'rsatib o'tib ketaman, ya'ni mana bunisi L ga qo'ysangiz bistri xod bo'ladi. Mana bu neytralka, N ga
Hega ursayız. Sekin yürüyük olmalı. Mana bunu size ruchnoy gazdi juda ham qulay joyga qo'yilgan. Bak mana bu. Bunu size suvni temperaturasi bu yerga soatda necha soat ishlagani chiqadi do'stlar. 1 yillik qancha servis bepul qo'ygan bunga? 1 yillik servis bepulmi? Yo garantiya ham 1 yillik. 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Endi nima bo'lsa nima bo'ladi? Motorga biror nima bo'lsa javob beradi. Masalan, keling, servisingizdan avtomobil olishga, 1 yil davomida servisingizdan avtomobil olishga. Agar motorga masalan xato ko'rsatmasa, biror nima bo'lib qolsa, motor yangi qilib beradimi yoki almashtirib qilib beradimi? Yoki remont qilib beradimi? Nima degan? Motorga bir narsa bo'lsa Uni aytmagan ekan, demak, agar motorga biror narsa bo'lsa, o'sha organ servis javob beradi. Servislari hamma joyga bor, do'stlar. Ya'ni viloyatlarga servis bor, lekin traktorni Toshkentdan olib keldik biz. Hozir ush viloyatlarga ham kelgan bo'lish kerak, chunki juda ham ko'payib ketdi bu texnikadan. Endi bu chimgan pinganlardan foydasi do'stlar buni. Originalligiga, ya'ni anday mundaki buzilmaydi bular. Hozir yer aydashga ham hammasini shunaqa texnikadan olibdi, chunki juda ham chidamli bo'lib bu chimganlardan ko'ra baquvvat. Keyin yana bitta yaxshi tomonini aytdilar, ya'ni avvalgi eski traktorlar yerga qo'yib, masalan, bossangiz, oldinni ko'tarish kerak, oldinni ko'tarmaydi deyotlar, ya'ni o'zini azob bermaydigan traktor kerakli bo'lgan paytga. Lekin ishni ko'zga ko'rsatib, zakoni ishlaydi deyotlar. Texnikamiz hozirki qancha ishlatdi shu vaqtgacha? 3 oy bo'ldimi? 300 soat ishlatdi. Bir marta avtomobil almashtirib qildilar, bir marta besplatdan almashtirib berdi. Endi bu yo'q ekan. Ha, oldim pulni. Ha, pulni omad deb turdilar, lekin pulni olibdi do'stlar, ya'ni 600 ming aytganimizda. Keyin yana bilsalaringiz, bitta T16 traktorini qo'ygan edik. Nomalari zakoni yaqinda yangi ön inşa qo'yilgan do'stlar, balonlari juda ham yaxshi holatda. Tishlari hali yedirilmadi. Mana balonchasi do'stlar, o'zini radnoy baloni. Kavatnitsalari ham ishlaydi. Rul zakoni, kelishgani mana oldi qismi ham bo'lib turibdi. Prosta bu kraskadan xarob. Ha. T16 traktorni qo'ygan edik sotuvga, u sotildi do'stlar. 2300 dollarga sotdik. 2,5 ming dollar qo'ygandi. Ko'pchilik aytdi, qimmat dedi. O'sha traktorni bizlar 2300 dollarga sotib yubordik. Hozir qitigina qisqa nimachasini, videochasini qo'yib o'tib ketaman traktorni. Masalan, narx navosi bo'yicha ko'rmoqchi bo'lsalar, balangi hozir nimasi chiqadi, olib bemalol ko'rishlaringiz ham mumkin do'stlar. Do'stlar, ushbu videoroligimiz shulardan iborat edi. Xayr-sog' salomat bo'ling, sizlar bilan bexuzur.